qo'shni qozog'istondan iltimos qilishyapti. Ha, kuldiretin kuldiretin bir anilardan ayting biz kulib kulib o'tiray qilyapti. Ha, shunday mi? Vay jilama, jilama, sağa jilavga bulama. İkimizi taqdir qo'spadi. Ya meni hali shekarda ko'rsa qozoq do'stlar, voy voy, bu o'zbekchiga jekshan qo'y deydi. Ha, boshqachasi bor Valijon aka. Qanaqasi aka? Dindir dindir shalayin, Bayden qizini alayin, Bayden qizini bermese ko'lesi qalayin degani. Va, unisini yodlab olsam bo'lar ekan. Chunki bir ikkita boylarda qizini ko'rdim-da. Ikkita qozoq ishlash. Surgutdagilardan Qozog'istondan alangali salom. Qorabog'dan salom deyishyapti. Ha. Salomat bo'lsinlar Qozog. Ikkita Qozog uchrashib qolibdi, Qozog do'stlarimiz uchrashib qolib, bittasi aytamiz. Hoy bo'y. Bavrim. Unda endi men ya Qozog'chani qoyillatmani, harakat qilaman. Hoy bavrim. Unda 100 dollarni 100 dollarni g'ijimlasa bo'ladimi? Desa, bo'ladi debdi. 1000 dollarni g'ijimlasa bo'ladimi desa? Unda bo'ladi debdi. Bo'ladi. Voy voy, 10 000 dollarni rejimlasa bo'ladi desa, yo'q bo'lmaydi. 10 000 dollarni pashqa qo'y desa, rejimlasa bo'lar ekan debdi. O qaydan bildingsa? Mana boya 10 minglik mashinangni berib yuborgandim, hozir rejimlanib yotibdi debdi. Mashina avariya bo'lgan. Avariya bo'lgan. Assalomu alaykum Valijon aka. Xalq artisti, gap yo'q sizga ham, xalqimiz oldida charchamang, Nukusdan salom deb yozish. Ne Nukusdan istib seni uydan chiqdim dalaga. Astingizim dengiz bo'yin jag'alab. Kun batsa da tinmay ushir shoq. Yep, mana shu qo'shiq nima uchun aytilgan bilasizmi? Shuhrat bey, men bu tarixini o'rganib chiqdim-da. Nima uchun aytilgan ekan? Bu juda alamli qo'shiq ekan. Mana Qoraqalpog'istonliklar, Qoraqalpoq do'stlarimiz yaxshi biladi. Mana to'rtta bolasi bor erkak xotinini u paytlarda Orol dengizi mavjlanib turgan. Shu dengizga aylantirgani olib chiqadi kechqurun. Shunda olib chiqqanda kechqurun emas, kunduzroq olib chiqadi. Shu to'lqinlanib ketib, haligi shamol bo'lib, to'lqinlar kuchayib, haligi nima qayiqchalari omtarilib ketadi. Xotinini qutqara olmaydi haligi erkak. Qaytib kiradi uyga. Uyga qaytib kirsa, endi xotinini topa olmaydi. Qaytib kirsa, to'rtta bolasi doim so'raydi. Opam qani, onam qani? Deganda bu alamli qo'shiq ekan. Haligi hozir keladi, uxlaylarda ovqatlarni berib uxlatib, endi har kuni kunduzi bolalarini qarab kechqurun chiqib qidirar ekan xotinini. Shunaqa bir telbanama bo'lib qolgan ekan. Shunda aytilgan qo'shiq ekan. Qarang, so'zlarini qarang-da. İstep seni uydan chiqdim dalaga. Dalaga degani tashqariga degani. Asten keldim dengiz bo'yin jag'alab. Kun batsa da tinmay uchar shaq shaq shag'alar. O'zi kunduzi uchadi shag'alar, lekin kun botsa ham men bilan qidirib uchyapti tinmay uchar shaq shaq shag'alar. Chunki mana shu yerda bitta odam o'lganligini bilgandan uchyapti shaq shaq shag'alar. Yar ko'rinmas olislarga qarasam. Endi oyni nuridan iltimos qilyapti. So'zi ma'nosini qarangda. Aydinlar, aydinlar, shalg'ar aydinlar. Qarang, oydindan so'rayapti. Bizdan sevir